Assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa, yana bir klientimizni uyini Urgaz zavodidan keyin muhtasham kolleksiyasindagi gilamlarimizni to'shab berdik. Ko'rishingiz mumkin. Грелаж qismini 2 ga 3lik овальный sini tashlab berdik. Ban tarafini 80 santimetrlik дорожка si, bandan 80 santimetrlik дорожка larni shunday taxlab, установка etib berdik. Ko'rishingiz mumkin, high-tech stildagi remontlari, mebellari, high-tech stildagi muhtasham kolleksiyasini синий chiziqlaridan, цвет laridan moslab, do'shab, установка etib taxlab berdik. Muhtasham kolleksiyasini har xil овальный gilamlari, дорожка lari, ковролон lar ham do'konlarimizga kelsangizda ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa, shunday chiroylatib uylaringizga olib borib, do'shab, установка etib beramiz. Mijozimizda yana bir xonalarni muhtasham kolleksiyasini синий chiziqlaridan, bellaridan do'shab berdik. Ko'rishingiz mumkin, проход laridan 1 metrlik дорожка sini tashlab berdik. Bu esa 3 5 yarimlik gilamlarini shunday do'shab, taxlab, установка etib berdik. Uylarini, обой larini, follarini, pardalarini moslab, синий chiziqlari pardalarini moslab, синий bo'lib, bir-birini mos bo'lib do'shalib, taxlab, shunday etib установка etib berdik. Ko'rishingiz mumkin, muhtasham kolleksiyasi sifatlari akril bo'ladi. Ikki tarafdan цвет i ikki xil bo'lib do'nadi. Bu tarafdan ochiq tarafi, bu tarafidan esa темный tarafi bo'ladi. Kimga shunday sifatli ham zo'r gilamlarimiz kerak bo'lsa, Urgaz Asiya Karpet do'konlarimizga kelsangizda xizmatdamiz. Urgaz Asiya Karpet do'konlarimizda halollik foydadan ustun.